Alo. Labbay, eshitaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boshliq, tuzumsiz? Rahmat. Man boya telefon qilgan bo'laman, aka. Nima gap? Tezroq gapiring, aka, shoshyapman. Ani пожар ga telefon qiluvdim o'zi. Xo'p. МЧС dagilar otadi bulutni deb, bulutimizni otib bering, aka. МЧС dagilar otmaydi. Kim aytdi sizga shuni? Qaysi nomer aytdi? Пожар dagilar aytibdi. Aytaveradi пожар dagilar. МЧС otmaydi, yana aytyapman sizga. Aka, edirimizdan turib bitta raketa otib bering, aka, bulutimiz tarqab ketsin, aka, siqilib ketibdi, man yomg'ir yog'averib, aka. Nega tushunmaysiz? Siz qanaqa insonsiz? U bulut otayotganning joyi bor, tartibi bor. U havoga ketayotgan raketa, uni aholini ichida, ko'chada otmaydi siz aytgan joyda. Tartibi bor uni. Soydan otsa bo'ladimi? Soydan, aka. Soydan ham bo'lmaydi. U olib kelinmaydi, uni apparatlar o'rnatilgan katta hududda. Umuman siz tushunmaysiz uni, tasavvur ham qila olmaysiz.